Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Internet kuzatuvchilari, Telegram, WhatsApp kuzatuvchilari. Mana sizlarga variantlaringga X qo'y, ishqibozlariga shu Arashan zotidan. Bismillahirrohmanirrohim. Akalar, bu qo'ylarni yoritishdan oldin ko'p tarqalish uchun, ko'p odam ko'rish uchun va o'zlaringga yana bir martalab bu qo'ylar ololmaganlaringga sizlarga yana qaytib boshqa qo'ylar borish uchun bitta like, подписка berib qo'yasizlar. Xudo xolasa har safar birinchi bo'ylab sizlarga boradi. Qo'llab-quvvatlayasizlar, iltimos. Akalar, bu qo'yni hop bolalari uchinchi bolalari ekan, ikkalasini ham mana ikkitadan to'rtta bolasi, ikazakchilar. Hop, ikkitasi qo'chqor, ikkitasi sovliq. Hop, bay qaysi bozor desalaring, Namangan shahri Tepaqo'rg'on qishlog'idagi payshanba bozori. Mana bozorda oxirisi. Mana shu qo'ylar shu yerdan olingan, mana sotilar ekan. Inshaalloh bir kishi olsa maza qilib bir qo'ra qilib baqadigan qo'ylar ekan. Mana o'zimizda o'sha nimasi bo'ladi? Hamma narsa yo'radigan u tanlab qo'ylar emas ekan. Toza qo'ylardan, chiroyli qo'ylardan ekan. Hamma narsa yo'rar ekan. Mana akalar, mana u ikkalasi sovliq ekan, mana dumboshlari. Mana ikkalasi qo'chqor ekan. Mana garmonlarni qarang, bular ko'proq keng quloqli uzun qo'chqor ekan. Mana onasi ekan. Bitta qo'chqor, bitta sovlig'i bor ekan onasini. Bolasi mana. Mana aka. Mana ikkalasi sovliq ekan akalar. Akalar, Xudo xolasa bir qo'llab quvvatlayverasizlar. Otangga rahmat deb bir подписка bo'lib like bosib qo'ysalaring, shu bizga yordam bo'ladi ko'pchilik ko'rish uchun. Sizlardan Xudo xolasa biz shunaqa qilib foydalanamiz aka. Biz aytibmiz, sizlardan hali ziyonlaring ham foydalaring ham emas. Sizlar bizga foydalaring degan like, подписка bossalaring. Ancha foydalaring boslar. Xudo xolasa. Mana aka, sovliqlar. Dumboshlar qaranglar buni. Akalar, kasalari ham katta ekan onasini. Mana. Juda ham ko'rsataylikchi. Cha. Cha. Mana. Mana qo'ylar akalar. Bitta qo'llab-quvvatlayverasizlar.